Salom barchaga. Bugun sizlarga baqilloq yasashni yana bir yangi turini ko'rsataman. Buning uchun gugurt cho'plarini poruxidan tozalab olamiz. Yaxshiroq portlashi uchun tozalab olgan poruqlarimizni maydalab chiqishimiz kerak. Qolgan qismini ham maydalab olamiz. Bizda mana shunga o'xshagan tozalangan, maydalangan poruq bo'lishi kerak. Fitil yasash uchun oddiy quloq tozalagichdan foydalanamiz. Kesib olgan bo'lagimizni bir tomonini eritib yopamiz. Ikkinchi tomonidan poruqni joylab chiqamiz. Baqildoq tanasini qog'ozdan yasaymiz. Buning uchun qog'ozni yaxshilab o'rab olamiz. O'ragan qog'ozimiz atrofidan izolenta bilan aylantirib chiqamiz. Trubkamizning bir uchini bukib yopamiz. Ikkinchi tomonidan esa poruqni joylaymiz. Poruqni joylagandan keyin uni yaxshilab presslab chiqishimiz kerak. Trubkamizni ikkinchi tomonini ham bukib yopamiz va atrofidan izolenta bilan o'rab chiqamiz. Mix yordamida trubkamizni kichkina teshik hosil qilamiz. Shu teshikdan yasagan fitilimizni o'rnatamiz. Quloq tozalagich trubkalarini eritib, fitil atrofini yopishtirib chiqamiz. Faqat ehtiyot bo'lish kerak, yonayotgan olov tegmasligi kerak. Oxirida bizning baqildog'imiz mana shunday ko'rinishga ega bo'lishi kerak. Yanada kuchliroq bo'lishi uchun atrofidan yana bir necha bor izolenta bilan o'rab chiqamiz. Bularni barchasini faqat ko'rsatish maqsadida bajaryapmiz. Hech kimni bularni bajarishga undamaymiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Yanada ko'proqini ko'rsatamiz.